Ислам, добро пожаловать домой. Мы скучали по тебе, я знаю, тебе есть что сказать, тебе слово. Hammaga assalomu alaykum. O'zbekiston, Toshkent. Kelganlarga assalomu alaykum. Qo'llab-quvvatlaganlari uchun birinchi o'rinda ligaga rahmat aytmoqchiman. Bizga shunaqa sharoit yaratib beryapti. Hamma soxta boylardan zerikib, charchab qolgandir o'zi. Sotilgan janglardan. Qo'ylar, yig'ishtiringlar maynavozchilikda, normalniy jang ko'rsatinglar. Men bu yoqqa chiqqandan keyin dastoyni bolalar bilan, yaxshi soperniklar bilan urushinglar. Yutqizsanglar ham, yutsanglar ham, yutqizsanglar ham farqi yo'q. Chiroyli bo'y ko'rsatib, chiroyli chiqib ketinglar. Bu yoqda baqirib, mikrofon olib, xalqimizni uyoltirmanglar, iltimos sizlardan. Bo'ldi. Odamlar ham janglarning farqiga borib, o'sha tushunadigan bo'ldi. Endi kamarni olib kelish vaqti qaytdik. Xudo xolasa kamarni olib kelamiz. Lekin bir ikkita jangchilar bor, shulardan qasos olamiz. Я думаю, Бауыржан согласится на Ташкент. У нас есть незаконченное дело. И февраль, Ташкент. Я думаю, организуйте этот бой. Нам это точно интересно, но если ты победишь Бауыржана, готов ли ты встретиться с чемпионом Хамзатом Чапановым? Брат, когда не готовы были, мы никогда не отказывались от сильных соперников и готовы. Я думаю, пришло время забрать свой пояс, свое железо и надеть его на талию.